Yo'l harakati qoidalari uni o'qib o'rgangan, o'zlashtirgan va uning talablariga qat'iy amal qiladiganlarga faqat foyda keltiradi. O'qimaganlar esa ustoz ko'rmagan shogirdek har maqomga yo'rg'alab, o'zlarining ham, o'zgalarning ham hayotini xavf ostiga qo'yishadi. So'nggi vaqtlarda ayrim yoshlarimiz tomonidan turli ijtimoiy tarmoqlarda avtomobil yo'llarida hurmatcha qiliqlarni sodir etib, uni tasvirga olib, o'zlarini ko'z-ko'z qilish urfga aylanib boryapti. Mana shundaylardan yana 2 nafari qo'lga olindi. Toshkent viloyatining Bo'stoliq tumanida sodir bo'lganligi aytilayotgan bu video lavhada shovozlar xavfli harakatlar qilib avariya holatlarini yuzaga keltirishgan. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari esa ularni tezda aniqlab, tegishli tartibda choralar ko'rishdi. 23-yil 19-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Bo'stoliq tumanida o'rtoqlarim bilan toqqa chiqib ketayotganda xavfli manevrlar qilib, qolganlarning hayotiga xavf solganim sababli uzr so'rayman. Menga tegishli choralarni ko'rishdi, jarimalarni o'z vaqtida to'lamoqchiman. Ko'rib turganingizdek, haydovchida afsuslanish alomatlari sezilmaydi. To'lanadigan jarima miqdori ham uni o'ylantirmayapti. Chunki jarima summasini o'zi to'lamaydi-da. Beli og'rimaganini non yeyishini ko'ring deyilganida undaylar nazarda tutilgan bo'lsa, ne ajab. 2023 yil 19-fevral kuni Bo'stoliq tumaniga o'rtoqlarimga damagan chiqqanimizda yo'lda ozgina xavfli holatlar yuzaga keltirib chiqardi. Shuni yuzasidan bugun bizni chaqirtirib, tegishli choralarni ko'rib hol bosh qaytarilmasligi haqida tushuntirishlar olib borib, tushuntirish bosh qaytarilmaydi. Noo'rin xatti-harakatlar urf bo'lganidek, uzr so'rash ham urfga aylanib boryapti. Ammo qilmishlarga chin dildan pushaymon bo'linmas ekan, ertaga u boshqalarning afsus nadobat chekishiga sabab bo'ladigan ayanchli holatni yuzaga keltiradi. Demak, tushundinglar, pravilada mana 4-bandda yozilibdi. Yo'l harakati qatnashchilari, yo'llardagi boshqa harakat qatnashchilarining harakatlanishiga to'sqinlik qilmasligi kerak va xavf tug'dirmasligi kerak. Demak, ikkalingizning harakatingizda ham mana shu punkt bor. Keyin 59-bandida yozilibdi. Farzandlarni dam olishga jo'natayotgan ota-onalar masalaning ana shu tomoniga ham o'ylab, farzandlariga to'g'ri nasihatlar qilsa, ayni muddao bo'lar edi.